E'tiroz ko'p bo'ldi hakamlarga. Hakam xato qilsa, bu akamchatlar ishini emas. Olqishlashadi, sud deya tut. Shuning reaksiyasi qanaqa sizda? So'nggi paytlarda VAR'da faqat yomon odamlar o'tiribdi degan fikr bo'lib qolgan xalqimizda. Paxtakorga penalti qo'ysam, Navbahorga penalti qo'ysam, menga unaqa narsa o'tmaydi. Bu degani men zo'rman degani emas. Men uchun tonki temada bu. O'zgargan yo'q. O'zgargan narsa butun jahonga tanildik bo'ldi. Yomon tarafdan. 5-6 yil oldingi mafiya bor-ku masalan, 10 ta hakam. Xohlaganini qiladigan. Bu voqea baribir YouTube'ga 10 yildan keyin kirin chiqdi. 15 yildan keyin kirin chiqib keldi. Knopkalar nimani bildiradi? Bu nimani? Siz aytgandek, yirtib tashlaydigan hakamlarimiz, birovga hech qanaqangi bir ortiqcha bir gap qoldirmaydigan hakamlar qanaq qilib penaltini ko'rmasligi yoki qizil kartochkani ko'rmay qolishi mumkin masalan. Oxirida to'g'ri, men ko'ra olmay qolgan vaziyat bo'lgan. Karyeringiz davomida hech yuqoridan bosim bo'lganmi? Bir marta razvalkaga bir kishi kirib aytdiki, agar bu komanda yutqizsa bugun umuman sudiy sodan ketasan sen.